Hammaga assalomu alaykum. Kimdir kommentariyada yozgan ekan, nech pul ishlaganingizni ko'rsating deb. Va hozir nech pul ishladik va 2 haftaga nech pul rasxod qildik. Shu haqida video qilmoqchiman. Qisqacha bo'lsa ham endi nimaga bu videoni qilmoqchi bo'lyapman? Chunki men ko'p reklamalarda ko'rdim, 2,5-3 ming yevrogacha bir oyda pul topsa bo'ladi Finlandiyada dedi. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Endi men o'zim sharoitimdan kelib chiqib video qilmoqchiman. Men ko'rgan narsalar va ishlayotgan joyimdan. Xo'p, hozir sizlarga qisqacha qilib ko'rsatib ketaman. O'zi 20-aprel kuni Finlandiyaga yetib kelganmiz, kechqurun soat 11 da. 21-kuni ertalab soat ishga chiqqan. 21-kuni ertalab soat 8 da ishga chiqqanmiz va nech kun ishladik, taxminan nech pul ishladik, shularni sizlarga ko'rsatib ketaman. Xo'p, bu yerda 21-kuni ishga chiqdik, soat 8 da ishga chiqdik. 30 daqiqa obed, 17:20 da ishni tugatdik. Parnikda ishlaganmiz. 8 soat 20 daqiqa ishlaganmiz. 30 minut xo'p pererif bo'lgan. Mana shunaqa qilib 4 kun ishladik. Mana 1 2 3 4 kun. Juma, shanba, yakshanba dam. Xo'p, mana ishlaganimiz 8 soat 55 minut va shu bilan ish tugadi. Bir haftada o'rtacha misol uchun 360-350 yevro adashmasam pul ishlaganmiz. Ikkinchi hafta, xo'p, ikkinchi hafta 27-kuni ishga chiqdik va ishladik 30 gacha. Nima uchun 30 gacha ishladik? Chunki 1-may bayram kuni hisoblangani uchun juma kunga dam oldik. Xo'p, yana 1 kun minus 4 kun ishladik. Xo'p, mana ishlagan daqiqa 8 soat 45 minut, 8 soat 05, 8 soat mana. Xo'p, mana bu yerda nima yoziladi? Bu yerda 5 daqiqa bo'lsa ham 8 soat normadan ko'p ishlagan bo'lsangiz, bu yerga o'zim xohishim bilan ishladim 8 soatdan ko'p deb har doim qo'l qo'yib berishimiz kerak ekan. Nech 1 daqiqa ko'p ishlasak ham o'zim xohishim bilan rozi bo'lib ko'p ishladim deb qo'l qo'yish kerak ekan. Xo'p, mana qisqacha shuncha. Taxminan xo'p 100 yevro atrofi rasxod qilibmiz sim karta, pin karta bilan. Mana endi nima deb hisoblaysizlar? Nima deb ko'rasizlar? 2 haftaga misol uchun 700 yevro bo'lyapti bu yerda. 700 yevro 50 yevrodan xo'p rasxod bo'lgan 2 kishiga hisoblaganimizda. Taxminan o'ylaymanki bir oyda shu 1600 yevro ishlasa bo'lar ekanda, agar har kuni ish bo'lib tursa. Endi ish yana ham ko'p bo'lishi mumkin, kam bo'lib qolishi ham mumkin. Buni bir narsa deb bo'lmaydi. O'shaning uchun o'zlaringiz xulosa qilib olinglar. Hech qanaqa montajsiz qo'yib ketyapman o'zimda nimalarimni, videolarimni. Haligi orzularga berilib yurgan insonlar salgina bo'lsa ham pastga tushib, realniy mana shu narsani ko'ringlar mana. Taxminan qancha pul ishlaysizlar va kimgadir 30 million, 25 million so'm to'lov qilayotganlar ham sal o'ylab to'lov qilinglar. Ertaga shu pulni chiqara olasizlarmi, yo'qmi? Xo'p, orzuga berilmasdan kelib ishlagan yaxshi baribirga ham. Men ham xayolimda birinchi kelganimda bir 12 ta 13 ta ish beruvchi bilan gaplashgan bo'lsam, bittasi nech pul oylik so'raysan deganda, esimda bor. 3 oyga 8000, 7000 yevro oylik so'raganman. Sizni tushundik. Rahmat deb boshqa yozmay qo'ygan. O'shanda tushunmaganman nima uchun. Chunki o'rtacha oyiga dedim 3000 emas 2,5 yevrodan hisobladim. O'shanda ham ishga olmadi deb bu yerga realniy narsani kelib ko'rganimdan keyin o'zi aslida unaqa emas ekan. Endi aytishadi, Angliyada ish ham ko'p, pul ham ko'p, lekin degan joyi bor. Angliyada juda ham qattiq ishlatadi. Bu yerda unaqa emas. Bu yerda hech kim boshingizga kelib turmaydi. Tez ishlayapsan, sekin ishlamayapsan. Misol norma degan narsani o'zi yo'q. Hammani o'zini misol uchun vijdoni bor. Menga aytadiki, sen 3 kishining ishini bitta o'zing qilyapsan deydi. Misol 3 ta odamni qo'ysin va bitta seni qo'ysin, sen ko'p ishlayapsan deydi. Lekin degan joy bor. Men o'shanda ham tez ishlayotgan hisoblanmayman. Men unaqa tez ishlaydigan odam emasman. Tushuntira olyapmanmi? Misol 3 ta odam naryoqda ishlayapti, bitta normani qilyapti, bitta o'zim misol uchun bitta norma, 3 tani normasini qilyapman. Yoki ish beruvchi kelib boshingiz tepasida turmaydi. Nimaga bunaqa sekin ishlading? Nimaga buni bunaqa qilding? Farqi yo'q ekan. Angliyada eshitganmanki, oylik baland, lekin talabi ham baland. Shu narsani inobatga olinglar. Finlandiyani kimga maslahat berar edim? Kelib ishlab 2-3 oy work and travel qilib ketaman degan odam uchun juda ham yaxshi. Kelasiz, 2000-3000 yevro pul ishlaysiz. Endi
o'rtachani aytyapman. Misol eshitganman 5000, 7000 euro ishlaganlarni ham. Endi eng pastini aytyapman. Xo'p 2000, 3000 ishlaysiz va mazza qilib Germaniya, Parijlarda borib aylanib ketishingiz uchun juda ham ajoyib. Endi kelib katta pul ishlayman, 10,000, 15,000 mashina olaman. Bu bilmayman. Misol men ko'rayotgan narsalarim shu. Agar boshqalar sizga misol uchun 8,000, 10,000 euro ishladim deb ko'rsatib berayotgan bo'lsa, ularni ham aytmaymanki unaqa ishlash olmadi deb. Keltirib bersin, farqi yo'q, zo'r. Men o'zimni boshimdan o'tayotgani va men ishlayotgan firma mana shuncha xo'p daromad ko'rayotganimizni aytib ketyapman. Xo'p, savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib keting. Nasib vaqtim bo'lganda qilishga harakat qilaman. Xo'p, yana obuna bo'lib qo'ying, layk bosing. Qancha ko'p podpischi ko'paygan sari odamni yana ham ko'p video qilgisi kelar ekan. O'shaning uchun qancha ko'proq bo'lsak, shuncha ko'p savol va shuncha ko'p nasib manfaatli videolar qilishga harakat qilaman. Hammaga omad. Bu video faqatgina Finlandiya uchun qilayotganim yo'q. Misol Bakuga borgan bo'lsam, nima qanday qilib bilet olishlik haqida bo'ladi. Misol uchun ertaga bu yerdan boshqa joyga borayotgan bo'lsam, aviakompaniya haqida ma'lumot shu o'zimni ko'rib, tajribamni sizlarga ulashib ketmoqchiman. Shu haqida video. Videolar qilaman nasib. Xo'p, aytib ketdim.